Ko'pchiligingizning xabaringiz bor. Kecha mamlakatimizda bo'lgan bir to'y sohibalari, mamlakatimizdagi bir san'atkorlar oila qurishdi. Ularning nikohini kamina shu masjidda o'qidik bundan bir necha kunlar avval. Internetda kunlar davomida, haftalar davomida ana shu narsaning masrasiga guvoh bo'lib shaxsan juda ham qattiq uyat va hijolat meni egallab oldi. Haligi boshqa millatdan bo'lgan kuyovni masallatganlar. Holbuki u kuyov musulmon bo'lgan. Uning nikohini o'qidik, musulmon bo'ldi. O'ziga musulmoncha ism qo'ydi. Hatto majbur emas edi. Bechora xatni ham qildiribdi. Agar xatni mengacha kelganda xatni qildirib qo'ygan ekanlar. Agar menga kelganda unga xatni qilishing shart emas dedim. Kimdir aytganki, musulmon bo'lgandan keyin xatni qilishing kerak desa, borib doktorga borib xatni qildiribdi. Kop katta erkak. Musulmon to'liq musulmon bo'lay deyapti. Va uni nikohini o'qidik. Bilasizlarmi, nikohida o'sha balani axloqini, xulqini, tarbiyasini ko'rib qoyil qoldim. U shu vaqtgacha bizni musulmon madaniyatimizni ko'rmagan, bilmagan. Boshiga tushdi, islomni qabul qildi va chiroyli odob bilan nikohda kelinni hurmatini joyiga qo'yibdi. Guvohlarning hurmatini joyiga qo'yadi va imomning ham hurmatini joyiga qo'yibdi. Halbuki men yuzlab, balki minglab nikohlar o'qiyman birodarlar. O'zimizning o'sha qora ko'z ko'pchilik bolalar, kuyovlar imomni hurmatini joyiga qo'ya olmaydi. Mingdan bitta chiqmasa qo'ya olmaydi. Lekin o'sha bular masala qilayotgan kuyov bola imomni hurmatini ham chiroyli joyiga qo'yib qo'ydi. U musulmon u. U bir mu'min musulmon bo'lgan odam uni masala qilish harom bo'ladi. Ana shu masala qilayotgan odamlar o'zlarini musulmonlardan da'vo qiladilar. Juda xunuk narsa. Endi bu borada birodarlar, hadis sharif bor. Payg'ambar alayhisalom aytganlar. Qaysi bir mu'min musulmon kishi sening huzuringda g'iybat qilinsa, deyaptilar. Mana bu hadisni Imom Buxoriy Al-Adabul Mufratda Abdullah ibn Mas'uddan keltirganlar. Uning huzurida bir mu'min g'iybat qilindi. Bir mu'minning huzurida boshqa bir mu'min g'iybat qilindi yoki masxara qilindi. Fa nasarahu. Unga yordam berdi. Qanday qilib yordam berdi? Uni himoya qildi. Sha'nini himoya qildi. Jazahullohu biha khayran fid dunya wal akhira. O'sha himoya qilgan odamni Alloh dunyo va oxiratda yaxshilik bilan mukofotlaydi. Endi kimning huzurida bir mu'min g'iybat qilindi yoki masxara qilindi? Bir mu'minning huzurida boshqa bir mu'min. U mu'min uni himoya qilmadi. O'qib qo'ydida innamadi. Malik kulmadi, lekin innamadi, himoya qilmadi deyapti. Innamadi, beparvolik ko'rsatib qo'ydi. Alloh taolo uni dunyo va oxiratda yomon jazo bilan jazolaydi deyapti payg'ambar islom. Ha birodarlar, mu'minning mu'mindagi haqqi mu'minni huzurida boshqa mu'min tahqirlanayotgan bo'lsa, masala qilinayotgan bo'lsa, g'iybat qilinayotgan bo'lsa, boshqa mu'minlar uni sha'nini himoya qilish kerak. O'qiyapsiz internetda, uni har narsa deb masala qilishyapti. Siz kerak bo'lsa yozing shuni. Kommentariyaga yozing, sen noto'g'ri ish qilyapsan, ey birodar, harom ish qilyapsan. U boshqa millat bo'lsa ham, tili boshqa bo'lsa ham, lekin u musulmon, u bizning birodarimiz bo'ldi. Uni masala qilish mumkin emas. Hadislarda Rasululloh davom etdilar. Bir mu'minni g'iybatidan ko'ra musulmon odam uchun yomonroq luqmaning o'zi yo'qdir. Agar gapirganda bilgan narsasini gapirgan bo'lsa, uni g'iybat qilibdi. Bilmagan yo'q narsasini gapirgan bo'lsa, unda u unga bo'xton qilibdi. U undan da og'ir gunohdir dedilar. Mana bu hadis sharifda mana shu narsa kelinyapti. Shu bir necha haftadan beri desak ham bo'ladi. 2-3 haftadan beri internetda bo'layotgan masxara ishlarida bizning musulmon yoshlarimizning orasida ayollar ham bor, erkaklar ko'pchilik shu masxaraga ommaviy tarzda qo'shilishlari hali bizning tarbiyamizda, hali bizning iymon e'tiqodimizda, musulmonligimizda to'g'irlashimiz kerak bo'lgan ishlar ko'pligini ko'rsatadi birodarlar. Alloh o'zi muvaffaqiyat bersin. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytgan ekanlar:
El-bela'u muvakkalun bil qavli. Bela insanın tiliga bog'langan. Bela insanın tilidan chiqadigan so'ziga bog'langan. Law saharta min kalbin la khashitu an uhawwala kalban. Agar sen itni ustidan kulsang, sening itga aylanib qolishingdan qo'rqaman dedilar buyuk sahobiy. Bu gapga qarang. Abdullah ibn Mas'ud aytayaptilar. Al-bala'u muwakkalun bil qawli. Insonni boshiga keladigan balo tiliga, so'ziga bog'langan. Ya'ni o'zi sotib oladi deyapti boshiga. Agar sen itni ustidan kulsang, men sening itga aylanib qolishingdan qo'rqaman deyaptilar.